Ona, yaxshiyam baxtingga qizing bor ekan. Biz o'g'illaring juda bemehr bo'ldik. Kundagar 100 bora chaqirsang bizni, oyda bir bor arang yoningga keldik. Ona, yaxshiyam baxtingga qizing bor ekan. Goho u aytganda holingni so'rdik. Yaxshiman desang, yaxshi-da deya yotib qolsanggina yoningga keldik. Ona, yaxshiyam baxtingga qizing bor ekan. Uning mehri hech ham ado bo'lmaydi. Yuzingdan o'pgan, goh oyog'ing bosgan, mehmonga kelgandek o'zi tinmaydi. Ko'zimga yosh keldi. Uyalib ketdim. Sen uchun vaqt topib suhbat qurmabman. Xotinning ko'ngliga qarabman u lek nima yeysiz ona deb so'rab qo'ymabman. Qara, qizingni yuzida tabassum, lek ko'nglida dardi bilinib kelgan. Ro'zg'or, bola chaqa tashvishdan ortib senga nimalardir ilinib kelgan. Alp qomatdek bo'lib tizilib bugun o'g'illar yoningda turibmiz bir saf. Bir onaning ko'nglini ololmasa gar, tog'ni talqon qilguvchi bilakdan ne naf. Ona, yaxshiyam baxtingga qizing bor ekan. Alloh ro'yob qilsin nolalarni. Aslida shu qizing ushlab turibdi oqibatning so'nggi tolalarini. Singling bo'lgani ham katta baxt ekan. U bilan goh yarim ko'ngling to'larkan. Yigit beli baquvvat bo'lgani bilan qizning mehri oldida ojiz qolarkan. Ona, yaxshiyam baxtingga qizing bor ekan.